Tomog'da nimadir bordek hissi. Tomog'ingizda go'yoki nimadir tiqilib qolgandek his qilasiz. Bu juda ham ko'p uchraydigan holat. Bunday paytda ko'pchilik darrov lor shifokoriga murojaat qilishadi. Lekin ko'p hollarda tekshirishda tomoqda hamda halqumda hech qanaqa organik kasalliklar topilmaydi. Hech qanday o'zgarish yo'q, lekin baribir o'sha hissiyot bor. Aslida bunday holat ko'pincha stress, asabiy zo'riqish hamda mushaklarning spazmi hisobiga kelib chiqadi. Ba'zan qizil o'ngach harakatining buzilishidan, bo'yin umurtqasi yoki nerv ildizlarining siqilishidan, shunday holatlarda ham tomoqda noqulaylik hissini keltirib chiqaradi. Shuningdek, qalqonsimon bezning disfunksiya kasalliklarida, gipotireoz, gipertireoz kasalliklarida ham tomoqda shunaqa noqulaylik hissini keltirib chiqaradi. Shu sababli bunday paytda faqat lor shifokori emas, boshqa shifokorlardan ham maslahat olish kerak. Shu sababli bunday holatda faqatgina lor shifokori emas, boshqa mutaxassislardan ham maslahat olish kerak. Faqat shunda sabab aniqlanadi va to'g'ri davolashni boshlash mumkin. Xotirjam bo'ling, bu holat ko'p uchraydi va ko'pincha xavfli emas, lekin sababini bilish juda ham muhim.